Yangi yilni o'zgacha kayfiyatda qarshi olishni xohlaysizmi? O'zbek estradasining yorqin yulduzi, xushovoz xonanda, sohirnafas ovoz sohibi O'ktam Mo'minov. Goh uzoqdasiz. River Hall tantanalar saroyi, 26 dekabr kech soat 19:00 da Furshed dasturxoni bilan birga siz azizlarni kutib qoladi. Soxtasiz. Xonandaning yangi qo'shiqlari, siz yoqtirgan qo'shiqlar sizlar uchun ijro qilinadi. Keling, biz bilan birga bo'ling. Ekran ostidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Qorbobo va qorqizlarning qimmatbaho sovg'alari ham sizlarni kutmoqda. Keling, yangi yilni biz bilan birga qarshi oling. Boymisan yo faqir, himmating ko'rsat, bilsang.